Bo'ldi, hal bo'ldi. Hozir boraman. Aka. O, bir minutga qarab oling. Farosat bormi? 20 minutdan beri kutib turibman. Boshqa joy band ekan qo'ymadim. Nima muammo? Joyi yo'q bo'lsa umuman boshqa yoqqa keting, tushundingizmi? Kimsan o'zi? O'rgatmagin menga. 20 minut vaqtimni oldingiz. Kerak bo'lsa kutasan, O, xommi? miyangni chaqib qo'yaman, tushundingmi? Tushunmadim. Sakrama. O, menga qara. Shoshma, shoshmalaring. Og'ayni mani eshitgin. Nima qilasan bunga gapirib? Odammidiki bu seni gapingni tushunadigan? Undan ko'ra somiysan aylantirib, pachag'ini chiqarib tasha, sindirib tasha, umuman sog' joyi qolmasin. O'ldirib tasha undan ko'ra. Siz nima qilasiz buni eshitib? Zarilmi sizga buni so'kishlarini eshitib? Pichoq michoq yo'qmi, hech bo'lmasa bo'g'izlab o'ldirib tashlasangiz bo'lmaydimi? Mana, bolangizga o'rnak bo'lishingiz kerak-ku. Ayni fursat. Go'shingni ye, g'ajib tasha, bir-biringni o'ldir, zo'r fursat hozir. Faqat shu bolang o'ligini ko'tarilsa bo'ldi. Nima qilasan? Odob, axloq, o'zbekonalik nima keragi bor? O'ldirlaring, bir-birlaring g'ajib tasha. Biz o'rmonda yashaymiz u. Odamlar emas, hayvonlar yashaydi bu yerda. G'ajib tasha. Nima qilib qarab turibsan? O'ldirmaysan bir-biringni. Go'shingni ye. Hamma go'shini yesin. Hamma bir-birini g'ajisin. Go'shingni yelaring. Ramazonda urushmagan yaxshi-da, o'g'lim. Boshqa paytda urushsa bo'lam? Yo'q, o'zi umuman urushmagan yaxshi. Ketdingmi, o'g'lim?